Boring, ana 1+1 aksiya qo'yib beraman. Bir dona televizor xarid etsin, bir dona televizor qo'shib beraman. Ketding. Bir dana televizor va bir dana Bir dana televizor televizor. tekinga deysizmi? Tekinga ketadi. Televizorga televizor. Televizorga televizor. Asadbek, bomba bo'lmay turibdi. Qara, endi bomba atamiz. Qara, Asadbek kattasini qo'shdi-ku. Ava. Boring, men yanında yana bir dona smart televizorni qo'shamiz. Amirxon aka, bir dana televizor va bir dana televizor qo'shib berib turibdilar o'zi. Yo'q, yana ikki atdikina. Bir televizor olsalar ikki televizor подарка mi? Boring, ana ketdi. Buni mehmonxonasına qo'ydi. Ava. Buni bir zal joyina qo'ydi. Ava. Buni кухня sina qo'yadi. Og'a, gapga javobmi? Gapga javob. Men YouTube'ga qo'yaveraymi bu videoni? Qo'ying, og'abek, bir hafta davomida javob. Asadbek hozir bir dana televizor olsalar ikki dana televizor qo'shib beraman debdi. Sizlar to'g'rimi? Qo'shib beramiz siz obunachilar. Yangilikni zo'ri. Yangilikni zo'ri. 1+1ni ko'rgansizlar, lekin 1+2ni hali ko'rmayapsizlar. Orqa televizorlar berdik, kattasini bermaysizlarmi dedi-ku. Kattasini filmni berdik. Fen ham yanında tekinga. Film yanında dedi. Ey Iso, Qarang, bunday aksiya şöyle bo'lmadi. bir yangilik aytamiz, qarang. Shu videoni qo'llab-quvvatlab, do'stlarga jo'natib, like bosdim degan obunachilarimiz uchun ish avtomat shvabradan, og'abek aka, bir emas, ikki emas, boring, yana 10 danasi бесплатный ga ketadi. Tekingami? Tegina like bosib, komment yozib, do'stlarga jo'natgan obunachilarimiz uchun 10 dana avtomat shvabra shunchaki tegina qo'yib Sizlar beramiz. bir-biringga paxsa qo'yib yotibsizlar. Yurtdoshlar, shu videoga like bosinglar, bosingizlarmi? Kommentariy yozinglar. Qanchalik ko'p like bosib, qanchalik ko'p kommentariy yozsanglar, 10 dana shvabrani yutib olish imkoniyati shu darajada ko'p bo'ladi. Бесплатный. Start ketdimi? Getdi start. Yine like ni bosasizlar, kommentariy ko'p-ko'p yozasizlar. Indigi videomizni aniqlaymiz, xudo xohlasa. Aniqlaymiz, xudo xohlasa. Aksiyani zo'ri, yechida bo'lmagan bir dona холодильник xarid etasizlar, istalgan bir turdagi. Yonda sovg'asini, Подарка sini. Подарка sini bir dona вытяжка si, og'abek aka, sifati yaxshisindan. Qo'lda ishlaymi bu? Qo'lda sensori yo'q bo'ladi. Undan so'ng движение da tikdan ishlaydi uni. Iso. Bundan tashqari im plitasi mutlaqo tekinga bo'ladi. Hozir bir dana холодильник ka ham вытяжка, hamma joypundan mebelning gazi tekinga bo'ladi. Tekinga bo'ladi. Бесплатный bo'ladi. Бесплатный. Bundan tashqari, qara, bizlardan kelib turib istalgan bir katta xariddan xaridga odamlar uchun nafaqat вытяжка si, nafaqat im plitasi, bundan tashqari yana bir yana ko'p 5 tane sumkasi. Istalgan birisini tortadi, ichida sovg'asi bor. Tekingami? Tekinga. Qo'ying. Birisini tort, og'abek. Tortdim, yine ushladim. Bunaqa. Bering. Bu ichida terimiz bormi yo buni? Yo'q, siz o'yladingiz ovqat terimiz deb. Ovqat terimizni ham qo'shib beramiz. Ovon, ovqat Bundan terimiz ham bor tashqari ichida. Enang narxni yirtamiz dedi-ku. Eng narximiz ham yirtilib ketdi. Qarang, sovg'asini 40 штук televizori. Qo'ying, ey. Hazillashmang. Hazillashimiz. Yurtdoshlar. Реальный. Hozir bir dana холодильник olsanglar, yurtdoshlar, ham духовка, ham ajoyib undan mebelning gazi, ham дымоход i, undan tashqari 43lik. 43 Bir televizori. o'g'illik smart Android televizor tekinga bo'ladi. Tekinga ketadi. Sen obunachilarimiz uchun. Доставка etamizmi? Доставка ham etamiz. Bizdan kelib turib istalgan bir turdagi konditsioner xarid etasizlar, yanında sovg'asini 3 million so'm shtir aksiyasini qo'yib beramiz. 1 2 3 million so'm. Подарка sini 3 million. Подарка sini 3 million so'm. Bir dana konditsioner 3 million so'm berasiz. 3 million so'm. 4 million 800 ming olsam 3 million so'm shtir aksiyasi. Yurtdoshlar, min yangilik hali bo'lma. Qara, Asadbek, sen 3 million so'm qo'yding yana. Bizni sizni ko'rib kelganlar uchun yana 1 million so'm qo'shdim yana. 4 million so'm bo'lib ketdi. 4 million so'm qo'ydik, aling ana. 4 million 800 so'm konditsionerni oldi. 4 million so'mlik pullar berildi. Ava. Istalgan bir vazn olsalar 4 million so'm. Yurtdoshlar, qaranglar, istalgan bir konditsionerni olinglar, подарка sini 4 million so'm pul beramiz. To'g'rimi? 4 million so'm shtir aksiyasi. Mindi aksiya bo'lma. Mindi aksiya bo'lma. Доставка ham tekinga. Установка si ham tekinga bo'ladi. Shu videoni ko'rib turib, like bosib, kommentariy yozgan uchun Og'abek aka 5 tane avtomat mutlaqo tekinga qo'yib beraman. Kommentariy shu uchun deysizmi? Kommentariy shu uchun 5 ta. 5 emas, men yana ham qo'shdim 5 10 danasini qo'yib beramiz kommentariy. 10 dana подарка kommentariy shu uchunmi? 10 dana подарка kommentariy shu uchun mutlaqo tekinga ketadi. Like bosib, kommentariy yozsalar bo'ldi. Faqat do'stlar Yurtdoshlar, bir ishlatib ko'rsin buni. Подарка ni ham sifatida javob, yurtdoshlar, qaranglar. Like bosib, kommentariy yozganlar uchun. Avtomat shvabra, yurtdoshlar, qaranglar. Hisob. Shu videoga like bosinglar, bosingizlarmi? Kommentariy yozinglar. Qanchalik ko'p like bosib, qanchalik ko'p kommentariy yozsanglar, yutish imkoniyati shu darajada ko'p bo'ladi. Shunchalik ko'p bo'ladi. 10 dana avtomat shvabra kommentariy shou uchun like bosib, kommentariy yozganlar uchun getdi бесплатно. Getdi. Getdimi start? Getdi start. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'-omon yuribsizlarmi? Xudo xohlasa, bugungi videomizda sizlarga To'rtko'l bozoridagi maishiy texnika narxlarini qo'llangancha bilib berish maqsadida To'rtko'l bozoridagi Diller 300 maishiy texnikalar do'koniga yetib kelamiz, yurtdoshlar. Bugungi videomiz бытовой texnika olomonidan yurtdoshlarim uchun juda ham manfaatli hamda foydali video bo'ladi. Videolarimizni ko'proq likelar bilan qo'llab-quvvatlab boraverasiz. Siz uchun xizmatdamiz. Bizning manzilimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l shahri, To'rtko'l bozorini yagona bo'lgan darvozasi Qo'sha darvoza bo'ladi. Qo'sha darvozadan to'g'ri kirib kelaverasizlar, yurtdoshlar. Yine X Mobile nomer 1 do'koni, uni yonginasida yine Diller 300, bu yoqda Abdulla Umid, ko'pchilik biladi. Yine Diller 300 maishiy texnikalar do'koni. Xo'p, Bu yoq tarafdan kelsangda toprak miskin sarımay tarafdan kelaverishda yurtdoshlar To'rtko'l televishkasini qarshi oladi. To'rtko'l televishkasini tarafdan kelaverishda To'rtko'l bozori Qo'sha Darvoza yana kirib kelaverasizlar. Bu yoqdan kelish har doimgidek Urganchdan Beruniy 50 qala Nukus tarafdan kelaverishda yana Qo'sha Darvoza To'rtko'l bozorini oldi. X Mobile do'koni Shodibek akamizni yana xudo xohlasa kelaversa eng arzon telefonlar ham shu yerda. Yonginasida Diller 300 maishiy texnikalar do'koni. Ekranlardan telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Ushbu nomerlarga telefon qilib, adres so'rab, ma'lumot so'rab bemalol kelaversanglar bo'ladi. Videolarimizni boshladik. Hammaga yaxshi kayfiyat, xudo xohlasa giramiz yurtdoshlar. Bismillah. Assalomu alaykum. Amirxon, salomatmisiz? Charchamasdan hormanglar ishlar bilan. Asadbek, yaxshimisiz? Hormanglar omosa. Xudo xohlasa Diller 300 dan nechik yangiliklar, nechik aksiyalar o'ttirib yetib keldim. Yangiliklarni zo'r bo'lib Charchamasdan. turibdi. Avvalambor assalomu alaykum. To'rtko'l bozori kanal obunachilari hamda Diller 300 mijozlari sog'misizlar, omonmisizlar? Xudo xohlasa yanvar oyida zo'r aksiya qo'yib beraman. Qornam yog'dirib berding. Qornam yog'dirdik, ko'rib turibsiz. Shunday havo harorati bo'lishidan qaramay aksiyani shoshildik va intildik. Berishda xudo xohlasa. Amirxona normalniy aksiya qo'yib berdim biza va Asadbek. Asadbek bilan yana xudo xohlasa Asadbek o'zi sizlarga yana sovuq bo'lishiga qaramay aksiyani bomba qizib qo'yib beradi. Asadbekka ruxsatmi unda? Ruxsat. Sizdan qolishmaydimi? Yo'q, mendan o'tsa o'tadi, qolishmaydi. Isob. Qarang, Boshladik bo'lmasa. Og'abek aka, birinchi novdan boshlaymiz. Albatta avtomatlardan boshlaymiz. Qarang, avtomat kirmashinlarni zo'r modellarni aytacak qo'yamiz. Viborlarni ko'rib turibsiz, har xil turdagi brendi bor. Avon. Birinchi navbatda narxlarni ham skidkaga tushirgan holatda avval eshitgansiz, eng arzon yerida kirmashina 3,5 million deb eshitgansiz. Avon. Hozirda bizada 3,5 millionlik kirmashinalarimiz bahosini 2 million 800 ming so'mga tushirganmiz. 2 million 800 2 million 800 ming so'm. 6 kilolikini 3 million 300 ming edi, 2 million 900 ming so'mga tushirdik. 2 million bahoni. 900 ming so'm. 2 million 900 ming so'm. Endi qarang Og'abek aka, bizadan kelib turib, yine bir de Zifler motoruna 10 yil garantiya, inverter motor, atiski barabani bor, bahosi 4 million 500 ming so'm bo'lgan. Bizadan bir hafta davomida 3 million 800 ming so'mdan xarid etsin. 3 million 800 olsun. Endi qarang, qiziq yerine 3 million 800 ming so'mga xarid etadi. Yanında birdan avtomobil shivabrasi. Avtomat shvabra. Sifati yaxshisidan, sifatini ham ko'rsangiz bo'ladi. Ene. Isob. Qarang, avtomobil shivabrasini oldi. Yanında bir dana cho'p beri. Avon. Bir dana posuda sushilkasi. Undan tashqari 13 personli pichoq nabori, Gap. Faroy nabori 12 personli. Bir dana fen ham ketdi yine. Tekinga bo'ladi. Tekinga. Undan tashqari hali tugamadi. Ova. Bir dana parovoy dazmoli. Ova. Plisosi. Undan tashqari xudo xolasa niyat etib, otamni, enamni hajga yubaraman deganlar uchun Zamzam nabori. Isob, yurtdoshlar Zamzam nabori ham Ha, yanında tekinga. Zamzam nabori. Undan tashqari enang qoshiq vilki nabori. Gap yo'q. 22 personli sifati yaxshisidan enang keramika nabori. Keramika nabori. Keramika nabori. Undan tashqari qarang. 4 kilo bozordan ko'rib keldim, Asadbek seni ko'rib keldim deganlar uchun gladinli sushilkasi hamda gladinli doskisi mutlaqo tegina bo'ladi. Shularni Aka. hammasi бесплатный Hammasi mi? бесплатный bo'ladi. Endi qarang, vejdan ham sifatini ko'rsangiz bo'ladi. Hammasini yoyib qo'yibmiz podarkalarni. Endi aytganimdek, Zamzam suv ichadi uni. Undan tashqari yana keramika nabori, qishloq yana bu. Pichoq komplekt. Ine. Ine yurtdosh. Hammasi uya ishlatiladi un. Ko'rdinglarmi? Isob. Ikki original narsa, taxtachalar ham bor. Sifada pul to'laydilar faqat. Sifata pul to'laydilar. Yurtdoshlar qaranglar, mindi keramika nabori 4 yil bozoridan sotilmaydi boshqa. Sotilmaydi. Faqat Diller 300 da bo'ladi. Endi qarang Og'abek aka. Evida 6 kilolik naz bahosini aytdim. Tamam. Endi qarang, men uya ishlatajakman. Ma uka 8 kilolik kerak deganlar uchun qarang, 8 kilolikni skidga baho tushirib beramiz, ili yonida shunchalik sovg'asi bilan. Xantaji brendi Tamam. 17 xil funksiya orqali yuradi. Atiski barabani bor. Barabanlari keng ishlangan model. 4 million 800 ming so'm, 4,5 million so'mdan sotib o'tirgan yerini eshitganmiz. Avon. Lekin size bir hafta davomida 3 million 900 ming so'mga qo'yib beraman. 3 million 900 3 million 900 ming so'm. 3 million 900 ming so'm olsin, 3,5 million so'mlik sovg'asi mutlaqo tegina bo'ladi. Shularni hammasi yanında Hammasi бесплатный. бесплатный bo'ladi. Og'abek aka. Доставка qanday bo'ladi? Доставка, установка Qoraqalpog'iston, Xorazm bo'ylab mutlaqo bepul. Diller 300 uchun yangilik emas. Yangilik emas bu narsa. Xudo Yurtdoshlar xohlasa. gap yo'q lekin qaranglar, ham narxlar tushgan, ham Ham narxlar yanında tushgan. podarkalar. Ha. Endi qarang, ina bu yerda LG modeli bor. 7 kilolik bo'ladi. Мировой бренд. Avon. Ko'p do'konchi LG ga aksiya qo'ymaydi. LG ham aksiya qo'yib beradi. Ina. Qarang, sotilgan bahosi 5 million 500 ming so'm bo'lgan, 5 million 800 ming so'm bo'lgan. Bir hafta davomida gasinda 4 million 800 ming so'mdan xarid 4 million 800 ming 4 million 800 ming so'mdan. LG 7 kilolik yurtdoshlar, qaranglar. Yanında yana shunchalik sovg'asi mutlaqo tegina bo'ladi. Yanında shunchalik подарка lar бесплатный bo'ladi hammasi, do'stlar. Бесплатный. Bunaqasi bo'lmagan hali. Bo'lmagan. Xudo xohlasa 4 yil bozorini aytib kelib, sizni ko'rib kelib deganlar uchun shunchalik sovg'a yanında yana bir sovg'a mutlaq бесплатный bo'ladi. Gap yo'q lekin, zo'r. Ina. Endi qarang, Ko'raverasizlar xudo xohlasa. Avtomat kir mashinalarning выбор lari ko'p. Hozir Og'abek aka birma-bir hammasini ochib tushamiz desak, vaqt ko'p. Endi mebellar ham bor, mebelni. Ava. Посудомойка lar 13 персон li, 13 персон li, 15 персон li har xil turi bor. Endi qarang, bizadan kelib turib avtomat kir mashina xarid etadi, sovg'asini ko'rdik-ku. Endi novi konditsionermi keyingi? Konditsionerlar. Konditsionerlar. Chunki konditsionerlar qorong'i ko'chada bu yog'i sovuq. Bu yog'i sovuq. Endi kima hammaga issiq joy kerak deganda. Lekin shunday qor yog'gan sovuq vaqtda konditsionerning sifati bilinadi. Ko'pchilik masalan sifatsiz konditsioner uchrab qoladi-da, endi maishiy texnikalarda ko'p jalb lozim bo'lib turibdi. Hozir endi qor yog'ganda Endi bilinadi. aniq ishlaydigan konditsioner ina endi shu погода da ishlab beradi. Albatta. Qarang, biza yangilik aytganmiz Amirxon bilan. Bizadan kelib turib istalgan bir tel konditsioner xarid etadi. Birinchi navbatda narxlarga e'tibor bering. Artel brendi bor, Zifler brendi bor, Ario brendi bor. Ario tel konditsioneri sifati yaxshi, качество si zo'r. Bahosi oldin 6 million 500 ham sotilgan, 5 million 800 ham sotilgan. Bizadan kelib turib bir hafta davomida kelib turib 5 million 800 sotilgan konditsionerni 4 million 800 ming so'mdan xarid etsin. 4 million 800 ming 4 so'm million 800 ming so'mdan xarid etsin. Ina bu yerda yangi aytganimdek мировой brendlar aksiya qo'yib beramiz dedik-ku. Shiwaki brendi sifati yaxshi, inverter motor ishlarini ham ko'rsatamiz. Yaponiya sifati Shiwaki yurtdoshlar, qaranglar. Gap bo'lishi mumkin emas. Telli bo'ladi. Telli bo'ladi. Qishimizdan xizmat etadi u. Konditsionerlardan yurtdoshlar, qaranglar. Gap bo'lishi mumkin emas. Ishlaridan bir qator ko'rsatgan yaxshi. Mis trubka Golden Fin sifati yaxshisi, качество si zo'ri. bo'ladi. Ha. Sotilib turgan yerda 6,5 million ham sotilib o'tiribdi, 7 million so'm ham sotilgan yerlar bor. Biza narxini скидка tushirgan holatda 5 million 500 ming so'mdan qo'yamiz. 5,5 million so'mdan 5,5 million so'mdan. Endi qarang, ina bu yerda Aukma brendi bor. Sifati yaxshi, качество si zo'r model. Masalan, minus 20-25 gradusdan полный ishlab biladi bu konditsioner. Garantiya qo'yib, pechat bosib, 40 kun sinov muddati, undan tashqari motorni 10 yil garantiyasi, 3 yil servis taraflama kafolatini yozib beramiz. Hisob. Yozib. Bahosini qarang, 6 million sotib o'tirgan ham bor, 5 million so'mdan qo'yib beramiz. 5 million so'm. 5 million so'mdan, ya aytgandek 3,5 million aytib o'tirganlar ham bor. Lekin mindek qishda ishlab bera olmaydi. Biza sifat yaxshisini aytgan ko'pmiz. Endi sovg'asini deydigan bo'lsak, Ag'abekga qarang, yangilik aytamiz. Ine. Sovg'asini 4 million 800 ming olsam, ine 1 2 3 million so'm sovg'asi mutlaqo tekin bo'ladi. Подарка sinami? Подарка sini 3 million so'm pul бесплатный bo'ladi. Yurtdoshlar, bir dana konditsioner olsanglar 3 million so'm. To'xta, Asadbek, endi qara. Sen скидка etding. Pulni aynan 3 million so'm aksiya Ava. etding. Qara. Og'abekni kanalimdan ko'rib, like bosib, kommentariy, подпись bosib keldi. Men yana 1 million so'm qo'shdim. 4 million so'm. Oxoyda yana 1 million qo'shib berdi. Shunda qarang, 4 million 800 ming so'm olsa 4 million so'mmi? Ol, 800 ming so'm konditsioner xarid etib berdi. Istagan bir 4 millionlik vazn olsang shuni. Yurtdoshlar, xohlan bir konditsionerni olasizlar, подарка sini 1 2 3 4 million so'm бесплатный beramiz. 4 million so'm бесплатный olib ketdi Og'abekka bir hafta davomida. Bu 4 million so'm xolasalar холодильник olsalar bo'ladi. Xolasa Xolasa televizor kir olsalar mashina. bo'ladi. Xolasa gaz plita, vichka, yana bir пылесос ham olsalar bo'ladi. Do'kondagi xohlagan narsani olsa bo'ladi. Ina imkoniyat. Avtomat mashinam bo'ladi. 4 million so'm. Gap yo'q. Istagan vazn ol. Ina bir imkoniyat dinlovchingizni tanlab Foydalansin. Ina. Foydalansin Og'abekka. Aytdim-ku, штрафной aksiya dedik-ku, xudo xohlasa штрафной aksiyani zo'r atib qo'yib beramiz. Hisoblagan. Yurtdoshlar, bunaqasi bo'lmaydi. Endi qarang, endi bu yerda 4 million so'm puli bor yanında. Ava. Endi qiziq yerine qarang bu. Endi bu yerda 18lik konditsionerni Artel brendi bo'ladi. Bahosini boring ana siz obunachilaringiz uchun 6,5 million so'm aytib beramiz. 6,5 millionga qo'yamiz. 6,5 million. Xo'p. 2,5 million so'mga 18lik konditsioner bor yeri bormi? 18lik 2,5 million so'm. 18lik 2,5 million so'm ine. 6,5 million so'm beradi, 4 million so'm pul o'zine qaytarib beriladi ine. Ine. Og'abek aka. Yurtdoshlar, mindiy aksiya bo'lmagan 4 million so'mlik kupon, 4 million so'mga istagan narsangizni olib kelsangiz bo'ladi. Bu yerda Shiwaki brendi ham bor. Bahosini boring ana 6 million 800 ming so'm aytib beramiz. Ine 6 million 800. 6 million 800 ming so'm aytib beramiz. 2 million 800 ming so'm. 2 million 800 ming so'm 18lik konditsioner. Hisob. Gap yo'q, bunaqasi bo'lmagan lekin. Diller 300 da yana yurtdoshlar shunday zo'r aksiyalar o'tdi, Zo'r. xudo xolasa. Qarang Og'abek aka, birinchi katta xolodilnikdan boshlaymiz, kichik xolodilnikdan boshlaymiz. Albatta kattadan boshlaylik, chunki Kattadan boshlaymiz, Katta ha? xolodilnikni ko'p olib turibdilar hozir. To'g'ri. Ne uchun deganda yana masalan avvallari shu kichkina xolodilnikni oladigan pulni endi katta xolodilnik berib turibmiz. To'g'ri. chunki. Top shunday bo'lib turibdi. Qarang, bizada istalgan bir turdagi kelib turib bir dana katta xolodilnik xarid etadi. Birinchi navbatda narx qiziq. Yo aytgandek, мировой brendlari aksiya qo'yib beramiz, Shiwaki bo'ladi. Avon. 10 yil motoruna garantiya. No frost sistemada ishlaydigan. Воздушный. Bundan tashqari qarang, fresh zonalari bo'ladi отдельный. Воздушный larda ishlaydi. Qarang, bahosi 7 million 500 ming so'm, 7 million 800 ming sotilib turibdi. Bahosini 6 million 300 ming so'mga qo'yib beramiz. 6 million 300 ming so'm. 6 million 300 ming so'm. Endi qarang, Inabeda Ferri bundan katta, sifati yaxshi, sifati zo'r, no frost 3 tur konteyner orqali sovutib beradi. Gap yo'q. Kaptallari eko koja, bahosi 8 million 800 ham sotilgan, 8 million 500 ham sotilgan. 6 million 800 ming so'mga qo'yib beraman. 6 million 800 ming so'm. 6 million 800 ming so'm. Ferri турецкий brend. Ha, endi qarang, Inabeda Bryusa brendi bor. Sifati yaxshi, качество si zo'r, defrost tizimida ishlaydigan inverter motor. Bahosini 5 million 500 ming so'mga qo'yib beraman. 5,5 million. 5,5 million so'm. Endi qarang Og'abek aka, sovg'asini sizga yangilik etamiz. Подарка sini. 5,5 million so'm bir dana bizadan keldidan xolodilnik oldi кухня sini. Avon. Кухня sini yanında bir dana sifati yaxshisini emplitasini beramiz. Mebelni Mebelni plitasi yanında gazini. tekinga. Спичка li, turba konforkali, undan tashqari usti cho'yin sifati yaxshisidan beramiz. Gap Bir dana yo'q. sovg'asini. Endi Endi to'xta, Asadbek, shuncha sovg'ani qo'shib tursan, mana o'z hissamni qo'shing, qara. Faqat xolodilnik uchun, qara. Endi bir boshqacha aksiyamiz ishlayapmiz, Asadbek. Qarang Og'abek aka hozir. Bir minut. Ina buni qarang, berdik-ku, yanında вытяжка sidan beramiz Og'abek aka. Вытяжка sini ham qo'shasizmi? Вытяжка sini ham qo'shamiz. Вытяжка sini ham qo'shdik. Endi qara. Mebelni gaz plita shishali bo'ladi, чугунный bo'ladi, спичка si o'zida. Avon. Narxi 1 million 800 ming so'm, 1 million 600 ming so'm sotib bo'libdi. Avon. Bu ham sensorli вытяжка bo'ladi, ko'mir filtrli bo'ladi, is gazlarini hammasini o'zine tortadi. Bir tortishini ham ko'rsatdik-dan shuni. Og'a, meni o'zim ham shu brendni ishlataman uyda. Uyda uyga ichidan toza odam beradi. Конечно, eng zo'ri pisandli yurtdoshlar, qaranglar. Endi Gap yo'q. bu yerga kelgan bo'lsak, eng so'nggi aksiya. Geldi, ina misol uchun ina ishxonlikdan 6 million 300 ming so'm oldi. Avon. To'g'rimi? Ina. Ha. Yanında 1 million 600 ming so'mlik emplitasi, и 1,5 million so'mlik вытяжка si qo'shib berdi. Tekinga bo'ladi. Qo'shing, endi qara, 3 million 100 ming so'm ochdimi? Avon. Xolodilnik necha so'm bo'ldi? 6 million 300 dan 3 million 100 dan olsak, 3 million 200 ming so'm. 3 million 200 ming so'm xolodilnik tushib qoldi. Super, endi aksiyasına kelgan bo'lsak, aksiyasına ina bir yana 5 tane sumkacha bor. Avon. 5 tane sumkacha bor. Buni ichida 5 ta sovg'a bor. Avon. Qara, endi sen o'zing bir tanasi yaxshisini ichidan Birsini tanlaymi? birsini tanlab tart. Xo'p, ina tanladim. Ushadim. O'shadi. Ina Asadbek ochib ko'rsat. Asadbek oching. Bu подарка to'g'rimi? Shuncha Подарка. подарка dan tashqari Подарка. Diller 300 ni Qarang. tanlab kelganingiz uchun. Diller uchun tanlab kelgani uchun Og'abek aka, siz o'yladingiz, ovqat Termiz deb o'yladingiz. Avon. Ovqat Termizdan beramiz. Bundan tashqari qarang. Ichindagi sovg'a. Ichindagi sov 43lik televizor. 43lik televizor. 43lik televizor. 43lik televizor. Televizor. Yurtdoshlar Endi bunaqasi qarang. hali bo'lmagan. Xolodilnik necha so'm pula tushib qoldi? Ya 3 million 200 ming so'mga tushib turibdi. Avon. Endi 3 million so'mlik televizor. 200 ming so'mga 200 ming so'mga. Faqat Xolodilnik. Diller 300 da bo'ladi bunday aksiya. Aksiya yana ichida. Yurtdoshlar bunaqasi bo'lmagan. Bir dana xolodilnik olasizlar, yanında ham вытяжка si yurtdoshlar, ham mebelni gaz plitasi, bundan tashqari bir dana 43lik televizor ham tekinga bo'ladi. Tekinga bo'ladi. Endi qarang 43lik televizor. Endi yana bir tortib ko'ring, nima chiqadi ekan. Endi omaddan ku. Yana birsini tortdim. Yana bir tortib ko'ring. Ey shuni tortdim yana. Boring yana. Isoq. Qaranglar, siz uchun Diller 300 qanday yangiliklarni qo'yib berib turibdi yurtdoshlar. Enang, духовка si tushib turibdi. 800 ming so'mlik Yurtdoshlar духовка si. Qaranglar, 800 ming so'mlik духовка pechisi tekinga bo'ladi. Tekinga. Qarang Og'abek aka, bizdan xolodilnik keldi, xarid etdi, sovg'asini oldi. Biz sizni kanalingizni ko'rib kelgani uchun, undan tashqari Diller 300 ni qo'llab-quvvatlab, like bosib, do'stlarga jo'natgani uchun 5 sovg'adan bir sovg'aga ega bo'ladi. Isob yurtdoshlar qaranglar, sovg'alar sizlarni kutib turibdi. Bu yerda qimmat-qimmat sovg'alar, kichkina Qimmat-qimmat. подарка lar yo'q yurtdoshlar, Yo'q. umuman yo'q. Yo'q, kichkina подарка yo'q. Endi qolgan katta xolodilniklar bo'ldi-ku bu. Avon Endi bizlardan keldi 3 millionlik xolodilnik oldi. 3 millionlik. Televizorni utdi. Avon 3 million so'm. Mutmi? Yo'q, menga qo'yimiz chiqar endi kichkina холодильник. Yo'q, Asadbek, bu bizlarning mijozlarimiz uchun, dilersiz mijozlar uchun kichkina xodiklarga insho aksiyani qo'yib beramiz. Qo'yib beramizmi? Faqat somka taraf bilet tortadi, shu bilet ham ichida bo'ladi, somka ham ovqat Getdi Ag'abek aka, getdi. Aytilgan Kichkina gap, холодильник otilgan aytilgan o'q. Getdi shuni ichida. Endi yana bir tortib keling, qarang. 3 million so'mga keldingiz. Og'an. Sifati yaxshisidan bir dona холодильник ni oldingiz. Endi sovg'asi yo'qmi degan obunachilarimiz uchun bir холодильник masalan tortib keling. Tortdim, ine shuni ham oling. Gap yo'q. Ine. Bir dana холодильник 3 million so'm oldinglar yurtdoshlar, подарка sidan qaranglar. 32lik televizor. 32lik televizor berasizlar. 32lik televizor beramiz shu kichkina холодильник ga. Gapga javob oldi. Gapga javob. Gelsin. 32 smart televizor. Qarang. Isob. Og'abek aka, gelsin istalgan bir turdagi kichkina холодильник ni olsin, ana 5 sovg'adan birisine ega bo'lsin. Isob. Bunaqasi bo'lma. Qarang, belgidan ham ko'rsatdik, obunachilarimizni yengillik etdik. Qarang. Ine. Ebidening mikrovolnovka Mikroto'lqinli pech. sifati yaxshisidan. Gap yo'q. Yine yaxshi originalini Пылесос. Пылесос. Chang Yine yutgich. 5 sovg'ani ham ko'rdik. Kichkina narsa, мелкий narsa ko'rdingizmi Og'abek Kichkina aka? narsa umuman yo'q. Kichkina narsa yo'q. Faqat Yurtdoshlar, dealer 300da bu bo'ladi bunday подарка dan tashqari подарка. Подарка dan tashqari подарка bu. Yine bir dana холодильник alasizlar, yanında ham дымоход i ham yanında mebelni gazi bundan tashqari shu Diller 300 ni tanlab kelganingiz uchun sirli подарка lardan 5 sidan birisini saylab olasizlar. Xudo xolasa. Yine yurtdoshlar. Ajoyib. Endi Zo'r qarang, bu yandan geldik, yine konditsionerni tushuntirdik, холодильник larni tushuntirdik. Endi televizorlar ham zo'r aksiya qo'yib beramiz. Televizorlar. Televizorlar. Narxlarni ham скидка bomba narxda tushirganmiz narxini Tamam. birinchi navbatda. Qarang, narxlarni e'tibor bering. Yani aytganim мировой brend dedim-ku. Premier brendi, sifati yaxshi, YouTube'a giradigan model. Tamam. YouTube'a girmaydigan model yo'q. Shunday deb aytaman. Hammasi kiradi. Hammasi kiradi. Bahosi 1,5 million so'm sotib o'tirgan yer ham bor, 2 million so'm sotib o'tirgan yer ham bor. Bahosini 1 million 200 ming so'mga qo'yib beraman. 1 million 200 ming. 1 million 200 ming so'm. Yanında bir dana sizni kanalingizga aytib keladigan bo'lsa, bir dana sifati yaxshisidan enang kronşteynni beramiz. Tekinga. Tekinga. Sovg'a endi shaharda. Ya Asadbek, bu diller 300, yanvar oyi uchun bomba qo'yib beraman deding. Qara, qara. Bu kronşteyn emas, yanında agar seni kanaling aytib kelsalar, bir dana zo'ridan швабра si originalidan. Швабра si, Zo'ridan tapa qazon topa Bir qozoni dana cho'p beri. Qo'ying. Originalidan bir dana tuzlani. Avon. Agar like bosib komment yozib kelgan bo'lsa, bir dana stakan набор Ag'a bu 32lik televizor bu. Faqat 32 200 dolar. 80lik televizor ham shunday etib aksiyasini qo'yib beramiz, подарка larini. Подарка lar bilan 80. Yechida bo'lmaganmi? Boring ana getdi. Bu ham bir hafta davomida aytdimku, yechida bo'lmagan, bundan keyin ham bo'lmaydi bunday Lavz, aksiya. lavz axir. Lavz lavz. Yurtdoshlar qaranglar, 32lik televizorda ham shunday zo'r подарка lar qo'shib berib turibdi. Швабра si, tapa qozoni, cho'p beri, tuzdoni, undan tashqari yana bir sovg'asi. Hisob. Endi qarang. Bezadan kelib turib birdan 32 televizor qaytadan 1 million 200 ming so'mdan 2 millioncha bo'ladi. Kelib turib konsultatsiya so'rasa, zo'rini ravo ko'ramiz obunachilarimizga. Gap yo'q. Yine yurt. Endi 43liklarga keladigan bo'lsak, 43liklarning narxini sindirib tashlaymiz. Avon. 2 million 800 ming so'm sotilgan televizorimizni Elita brendini 2 million 200 ming so'mga tushiraman. 2 million 200. 2 million 200. Smart. Monix Smart, Monix brendi 3 million so'm ham sotib o'tirgan yeri bor. 3 million 300 ming ham sotib o'tirgan. Boring ana siz obunachilaringiz uchun 2 million 600 ming so'mga qo'yib 2 million beraman. 600 ming so'mga 1 vollik Monix. Monix. Endi kelib turib bir dana televizor xarid etadi, 1.10 dyumdalik. Yanında sovg'asini, ya'ni ko'rgan avtomat швабра ngiz. Avon. Bir dana topasi, undan tashqari bir dana sifati yaxshisidan соковыжималка si. Endi Ava. bu yanında immunitetni ko'tarish kerak-ku, сок larni chiqarib Albatta. turib. Bir dana hushtakchaniki, undan tashqari birdan qozoni, ina beri ko'rib turgan yana kapkir набор iz, boring ana kronshtingiz getdi. Shuncha narsa бесплатный Shuncha bo'ladi. narsa бесплатный bo'ladi, og'a Yine aka. yurtdoshlar bir dana televizor oldingizmi? Yanında shuncha narsasi tekinga avtomat швабра, tapa qozon, соковыжималка, hushtak chaynik, qozoni, yine набор i, kronshteyni tekinga. Yetdi. Hammasini sovg'a qo'shib turibman. Bu ham narsa agar sizlarni kanalingni aytib, like bosib, komment yozib kelgan bo'lsa, bir dana yaxshisini olganman, filmdan qo'shib. Fen ham ketdi tekinga. Ketdi. Boring ana fen ham ketdi. Yoddan Bir televizor. Bunday aksiya bo'lmagan yurtdoshlar. Televizordan hozir oladigan sezon ekan yine. Endi qarang, bizdan 43likni oldi. Bu yanda yana 50, 55 dyumdagi televizorni xarid etaman deydigan bo'lsa, yanında baholarni e'tibor bersin. 4 million so'm sotib o'tirgan yeri bor, 4,5 million so'm sotib 3,5 million so'mdan. Bozorni aylanib ko'rsin. Web sistemada ishlaydigan. Royson brendi 3,5 million so'mga qo'yib beraman bahosini. 3,5 million so'm. 3,5 million so'mga. Yanında endi sovg'asini e'tibor bering. Qarang, 55likdan bahosini aytib o'tib ketdik. 55liklarimiz 4 million so'mdan boshlanadi. 4 milliondan boshlanadi. 4 milliondan boshlanadi. Endi yanında sovg'asini e'tibor beradigan bo'lsak, bir dona sifati yaxshisidan 1600 oborotli Monix brendidan bir dona plisosi. Xo'p. Plisosi. Yanında bir dona avtomat shvabrasi. Aman. Bundan tashqari sovg'ajamalkasi, hushtakchanik, topasi, qozoni, boring yana kronштейni. Tekinga bo'ladi. Tekinga bo'ladi ag'a Shuncha degan. narsa, to'g'rimi? Shuncha narsa. Ine. Endi qarang, tekinga bo'ldi. Sizni kanalingizda aytib keladigan bo'lsa, boring ana bir dona fen ham qo'shib beramiz. Fen ham tekinga. Fen ham tekin Shuncha bo'ladi. narsasini olib ketasizlar, bir tiyin pul to'lamaysizlar. Endi 50 55liklarni aytdik, 65liklar ham zo'r aksiya qo'yib beraman og'a aka. 65lik. 65liklarimiz boshlanish narxlari 6,5 million so'mdan boshlanadi. Avon. Har xil turdagi Matiz firmasi bor, bahosi 6,5 million so'm. Bir de Sevintage. Bir gap bilan aytganda 6,5 million so'mdan 8,5 million har xil turdagi brendlari bor. Avon. Bir ham ko'rsangiz bo'ladi, ochilmagan modellar ham turibdi, har xil turdagi. Yeni Monix yurtdoshlar. brendi ham, undan tashqari Volto brendlar ham turibdi. Endi buni sovg'asiga keladigan bo'lsak, boring ana 1 plus 1 aksiya qo'yib beraman. Bir dona televizor xarid etsin, bir dona televizor qo'shib beraman. Ketdik. Bir dona televizorga bir dona Bir dona televizor televizor. tekinga deysizmi? Tekinga ketadi. Televizorga televizor. Televizorga televizor. Asadbek bomba bo'lmay turibdi. Qara, endi bomba atamiz. Qara, Asadbek kattasini qo'shdi-ku. Ava. Boyana men yanında yana bir dona smart televizorni qo'shamiz. Amirxon aka bir dona televizorga bir dona televizor qo'shib beribdi o'zi. Yo'q, yana ikki atdikina. Bir televizorga solib ikki televizor podarkami? Boring ana ketdi. Buni mehmonxonasiga qo'ydi. Avon. Buni bir zal joyiga qo'ydi. Avon. Buni kuxnyasiga qo'yamiz. Og'a gapga javobmi? Gapga javob. Men YouTube'ga qo'yaveraymi bu videoni? Qo'ying og'a aka, bir hafta davomida javob. Asadbek hozir bir dona televizorga solib ikki dona televizor qo'shib beraman deb turibsizlar, to'g'rimi? Qo'shib beramiz siz obunachilar. Yangilikni zo'ri. Yangilikni zo'ri. 1 plus 1ni ko'rgansizlar, lekin 1 plus 2ni hali ko'rmayansizlar. Orqa televizorlar berdik, kattasini bermaysizlarmi dedi-ku. Kattasini filmni berdik. Fen ham yanında tekinga. Film yanında dedi. Ey İso, Qarang, bunday aksiya şöyle bo'lmadi. bir yangilik etamiz, qarang. Shu videoni qo'llab-quvvatlab, do'stlarga jo'natib, like bosdim degan obunachilarimiz uchun ish avtomat shvabradan og'a aka bir emas, ikki emas, boring yana 10 danasi bесплатныйga ketadi. Tekingami? Tekinga like bosib, komment yozib, do'stlarga jo'natgan obunachilarimiz uchun 10 dana avtomat shvabra shunchaki tekinga qo'yib Sizlar beramiz. bir-biringga paxsa qo'yib yotibsizlar. Yurtdoshlar, shu videoga like bosinglar, bosingizlarmi? Kommentariy yozinglar. Qanchalik ko'p like bosib, qanchalik ko'p kommentariy yozsanglar, 10 dana shvabrani yutib olish imkoniyati shu darajada ko'p bo'ladi. Bесплатный. Start ketdimi? Get start. Yine like-ni bosasizlar, kommentariy ko'p-ko'p yozasizlar. Indigi videomizni aniqlaymiz, xudo xohlasa. Aniqlaymiz xudo xolasa. Hisob. Endi qarang, холодильникni ham aytdik, televizorni ham aytdik, gazdan ham aytdik. Obunachilarimiz uchun gazdan ham yangiliklarni aytdik. Yine gaz plitalar yurtdoshlar. Qarang, Ko'raverasizlar. gazlarimiz ham narxlarni super skidga tushirgan holatda narxlarni sindiramiz. Avon. Yanında sovg'alarni ham zo'ratib qo'yib beramiz. Qarang, bir dona gaz plita xarid etadi, bahosini e'tibor bering. 2 million 500, 2 million 200 ham sotib olgan yeri bor. Bir hafta davomida 1 million 800 ming so'mdan gaz plitani xarid etdi. 1 million 800 ming. 1 million 800 ming so'mdan duxovkasi ishlaydi-ku. Gap yo'q. Ha. Ina bu yerda Ario brendi bo'ladi. Ava. Usti shishali. Bundan tashqari duxovkasini usti tok, pasti gaz bo'ladi. 2 listli. Bahosi 3 million so'm ham sotib o'tirgan yeri bor. 3,5 million so'm. Bahosini 2 million 500 ming so'm qo'yib beraman. 2,5 million so'm. 2,5 million so'm. Premiumdan. Ina bu yerda spichkali variantini bo'ladigan bo'lsa, 2 million 600 ming so'm qo'yib beraman. 2 million 600 ming so'm. 2 million 600 ming. Endi sovg'asini e'tibor bering. Bir dona sifati yaxshisidan ko'kmaran materialda topasi. Avon. Topasi. Ina bu yerda qarang. Tuzdoni. Tuzdoni. Sifati yaxshi. Tuzdonni ham ko'ring, bu prostoy narsa emas. Ya'ni yelim emas, ko'rsangiz bo'ladi. Ustidan taxta ekan. Shisha taxtadan ishlangan. Pisandli. Uchli tuzdoni. Undan tashqari kastrol nabori. Hamma o'ylaydi bir dona kastrol bo'ladi. Yo'q, xatolashasiz. Endi bir ochib ko'rsak ham Matushka nabor bu yurtdoshlar. Yangilik etgana ko'ra etik bunaqa began. Gap Uchli yo'q. kastrol nabori. Yurtdoshlar dilli 300da podarkan ham sifati yaxshi, Sifati yaxshisidan qo'yib garantiya. qo'yibmiz. Ertang ishlatadigan narsa qo'ysin. Ene. Gap yo'q. Ene. Hazatib ishlatsin, bizdan gaz olsin, gaz ham sifati yaxshisidan olsin. Podarkilarni ham zo'ridan qo'yib qo'yibmiz. Bu yerda xushtak chaynigi, xushtak chaynigini ham bir ko'rsatdik endi. Buni ko'p Podarkalar yaxshi bo'lgandan keyin ochib ko'rsatib turibdilar yurtdoshlar. Xushtak chaynigini ham Ko'pchilik ko'rsak bo'ladi, yerlardan keyin ham bunday qalin ene. Diskli bo'ladi. Minday xushtak chaynik bermaydi ko'p yerda. Oddiysini olib o'tibdilar. Gaz plitaga qo'yib turibsan bu sovg'alarni. Hammasini qo'shib beramiz. Qarang, bir dona topasi, Mana bir dona xushtak chaynigi, tuzdoni, uchli kastrol nabori. Undan tashqari посуда сушилка si ham mutlaqo Посуда tegina сушилка si bo'ladi. ham ketdi yanında. Mutlaqo tegina bo'ladi. Endi Asadbek shuncha narsani qo'shdi. Endi shuncha narsaga qo'shib turibmiz, подарки mana bir dona zolni originaldan toza qilib, toza kepkin набор i. Bu original просто emas, нержавейка qalin materialli bo'ladi. Bir dana gaz plitaga shuncha подарки. Yetdi shunchalik. Yine xohlan bir gaz plitani olasizlar, yurtdoshlar, yanında матрешка набор ini, yurtdoshlar. 3 кастрюлька. Undan tashqari tuzlarni uchli. Ajoyib undan T diskli, hushtak chayniki, undan tashqari tapasi, bu набор, yurtdoshlar. Undan tashqari сушилка si. Ey, nima bo'lyapti? Mutlaqo tegina Gaz bo'lsin. plitaga Gaz plitaga shunchalik sovg'a Yana tekin yetkazib bo'ladi. beramiz ichida. Yetkazib, доставка, установка si mutlaqo tekin bo'ladi. Yine xohlasanglar oddiy gaz, xohlasanglar propan gazi o'rnatib beramiz, to'g'rimi? O'rnatib beramiz, xudo Yine xohlasa. yurtdoshlar. Dinlab ichingizda shunday ajoyib yangiliklar bo'lib turibdi, do'stlar. Hamma do'konni bir qator tushundirdik. Endi pol avtomatlar ham aksiya qo'yib Pol beraylik. avtomatlar ham bor. Pol avtomatlar ham. Yine. Pol avtomatlar yana ko'chada aksiya qo'yib beramiz, yurtdoshlar. Qarang, pol avtomatlarimizni boshlanish narxi 1 million 200 ming so'mdan boshlanadi. Avon. 1 million 200 ming so'mdan. Har xil brendi bor, 6 kilo, 8 kilo, 11 kilo deyim boydan ko'rsangiz bo'ladi, 11 kilo. Kelib turib bizadan bir dana pol avtomat xarid etadi, yonida sovg'asidan avtomat швабра mutlaqo tegina bo'ladi. Pol avtomati, avtomat швабра. Mutlaqo tekin Yine bo'ladi. xohlan bir pol avtomatni olasizlar, yanında avtomat bo'lgan швабра si tekinga bo'ladi. Kirini yo'q bo'lgandan keyin kirini sarish kerakmi? Ava. Bir dona сушилка si mendan подарки. Ana, gerakmi? Yine Alın yana. yurtdoshlar, Shunda qaranglar, avtomat швабра si bilan сушилка si mutlaqo tegina bo'ladi. Tekinga bo'ladi. Tegina. Ham ichida bor. Доставка si ham ichida bo'ladi. Доставка si ham. Zo'r, ajoyib yangilik lekin. Bunday aksiyalar bo'lmagan, do'stlar. Kelaverasizlar, eng arzon любой yerdan narxlar bilan Narxlar solishtirib bilan. kelavering, yurtdoshlar. Eng muhimi sifat, sifatli maishiy texnika sotadilar. Garantiyalar ham bor. Bunday aksiya qo'yib bergandan keyin garantiyasini ham qo'yib berasizlar. Garantiyasini ham qo'yib, qarang. Bu aytib turgan gapingiz, qarang. Avtomat kir mashina oladi, yonida sovg'asi bilan oladi, mahsulotini ham garantiya yozib beramiz. Подарка larni ham kafolati Подарка larni ham kafolati bilan yozib beramiz. Gap yo'q lekin, yurtdoshlar. Qachongacha bo'ladi bu, Asadbek? Xudo xohlasa, ining aksiyamizni bir qator tushuntirib o'tyapsiz. 22 yanvardan 22 29 yanvarga deyin qo'yib beramiz. Ya'ni hafta bo'ladi, to'g'rimi? Bir hafta davomida bo'ladi. Yine yurtdoshlar, shu aksiyamiz bir hafta davomida, shuni 31 aytib qo'yay, shu yanvar oyi polniga. Getdi, Og'abek aka. Yanvar oyi. Do'stlar, jo'jang yanvar oyi uchun getdi. Bugun qor yog'di, qorlar yarisini ozgina no'g'a desa ko'pgina klientlaringiz bilasiz, Xorazmdan keladi, to'g'rimi? To'g'ri. Xorazm yurtdoshlarimizga просто респект, kelinglar, yurtdoshlar, foydalaninglar aksiyalarimizdan, hammani uyida to'y bo'lsin, yaxshi kun bo'lsin, ulgurib qolinglar aksiyamizdan, xudo xohlasa. Kelsinlar, xudo xohlasa, qo'llangancha chiroyli narxda kutib qolamiz obunachilar. 31 yanvardan o'sha aksiyamiz bo'ladi. Hammaga rahmat deymiz e'tibor uchun. Asadbek, katta rahmat. Siz ham Alloh rahmat, rozi Og'aygan. bo'lsin. Yangilik bo'lsa, xudo xohlasa, Diller 300ga kelaveramiz. Bu Diller 300ni Qo'sha darvozadan kelganda chap qo'lingizdagi filiali bo'ldi, yurtdoshlar. Bemalol kelaversa. Asadbek do'stimiz, yana Amirxon og'amiz, xudo xohlasa, do'konda bo'lasizlar, to'g'rimi? Do'konda o'zlarimiz kelinglar, kutib olib, xudo xohlasa, zo'r narxda aytib berib beramiz. Pastdan Og'am telefon mahsulotini. nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Onlayn savdo xizmatlari ham bor. Shu Telegramga lokatsiya, adres desanglar, shu yerning lokatsiyasi tashlab beriladi. Прямо kelasizlar, 4 kun bozoridan keldim deb telefon olsanglar, yigitlarni o'zi kutib oladi. Kutib olamiz, xudo Gap yo'q. xohlasa. Yurtdoshlar, sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha yetkazgan vaqtlaringizda rozi bo'linglar.